hammaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan Prover Hacker kanali va bugun biz sizlar bilan kompot nomli mana bu skini bor odamni, ya'ni YouTube'da mashhur kishini xo'sh deremnasini obzor qilishga keldik. Mana bu yerda Merning uyi xo'sh hamma yo'q kompot bo'ldi. Bir uxlab olsak juda ham yaxshi bo'lardi xo'sh. Xo'sh do'stlar, mana bu xo'sh bu nima? Bular kichkina uychalar. Ha, bu ham shu yerda. Xo'sh, bu yerda kichkina, mana bu yerda jichil nimadir yashar edi. Bu ham shu. Xo'sh. Bu yerda. Xo'sh do'stlar, bu yerlarni obzor qildim. Tsekirni ham mana deremnaning ko'rinishi почти kopyasi deb olingan. Mana bu esa главный героyimizni o'zginasi bo'ladi. Xo'sh, buni ichida ham nimadir bor shekilli. Oho. Xo'sh do'stlar. Xo'sh, bu yer nima? Savol. Qoldi. Do'stlar, mana kompotning uyi. Bitta sunduq. Hoppa. Hoppa. Do'stlar, vizivaniya qilib kompotga o'xshab fermerchilik qilsak yaxshiroq bo'lardimi, do'stlar? Mana yo, to'xtaydi. Qarorni ham olish kerak. Matiga bilan. Men kompotman. Xo'sh, do'stlar. Xo'sh, bu yerda desmasam kartoshka edi. Voy, yo'q. Bu yerdan suvni o'rniga knishkalar bosdik. Ну, do'stlar, короче, shunaqa gaplar. Bu kompotning deremnasining obzori edi. Sizlar bilan Prover Hacker kanali bo'ldi. Sizlar bilan ro'parasa yangi video chiqqanda ko'rishamiz. Kommentariyada yozinglar. Men sizlarga o'zim zakaz olib karta qurib berishga harakat qilaman. Hammaga xayr do'stlar, hammalarga omad. Kanalga podpisatsiya tugmasini bosib, like bosib qoldiring, shunda yangi videolardan xabardor bo'lib turasiz. Hammaga xayr.